Набаттаги нишонлар харакати, Уруш фонида антироссия жараёни. Президент України. From posing a threat. Україна ва Румінія билан чегерадош Молдова халқаро суд қарорини бажаради ва Путин Молдовага келса уни хибсга олади. Президент Майя Санду Евроньюсга жиноий ишлар бўйича суд шартномасини имзолаганини айтди. Европаның жануби шарқи қисмидаги бу давлат Россия-Украина урушида Украинадан кейин эң көп зарар көрген мамлакет ҳисобланади. Бу зарар иқтисодий, молиявий ва ташқи савдо имкониятларини чекланганида кўринияпти. Чунки аввал мамлакет Газпромдан газ оларди, Одесса портидан эса юкларни ўтказарди. Молдова уруш бошланганидан бери геосиёсий позитсиясига кўра Украинани қўллаб-қувватлади ва уруш фонида Бирлашган Миллатлар Ташкилоти ёрдамида Днестрнинг ҳудудидан Россия ҳарбийларини чиқаришга ҳам уринди. Тушунтирадиган бўлсам 1992 yılda Moldova ve Pridnestrovi ortasında ayırmacı küçüler ziddiyata avç olgan ve bunun neticesi de tan olunmagan Dnestrini təşkil topgan. Mojaro küçüyende Rusya ortaya çıkıp Moldova hükumatı bilen tinçlik kelişuvini imzolagan. Tez orada Rusya harbileri tinçlik parvar küçüleri nomosu da Bendri ve Dubosriga kiritilgan. Rusya hücumları boşlangeç Ukrayna bilen koşni davletler havoturga çıkıyor boşladı. Şundan keyin Litva favqulodda holat e'lon qildi. Finlandiya esa NATO'ga qoşildi. AQSh Polsha kabi davlatlarda harbiy qo'shinlari sonini oshira boshladi. Fevral oyida Moldova Putinning navbatdagi nishoni bo'lishi mumkinligi haqidagi savollar ko'paya boshladi. Sababi prezident Maya Sandu Ukraina razvedkasiga tayanib, Moldova uchun Rossiya tuzayotgan reja haqida bayonot berdi. Moskva esa bu xabarlarni rad etdi va aksincha, Moldova Yevropaning yangi Ukrainasiga aylanishi mumkinligi va mamlakat birinchi fursatdan foydalanib, Yevropa ittifoqiga kirishga harakat qilishini da'vo qildi. Hozirda Moldova energetika inqirozi va yuqori inflyatsiyaga duch kelgan. Shuning uchun ham Rossiya agar Moldovani egallash niyati bo'lsa, harbiy taraflama emas, balki fuqarolarning norozilik kayfiyatidan foydalanib, prezidentlarni almashtirishi mumkin. Bu vaziyatda hukumat tepasidagi Yevropa parast rahbar rus parast vakilga aylantiriladi. Yana bu holatda Rossiya hujumi uchun biz yuqorida aytgan Dnestrini bahona bo'lishi mumkin. Chunki Moldova xavfsizligida jiddiy rol o'ynaydigan omil Dnestrini atrofidagi vaziyat. Ekspert Vadim Pistrinchuk aytishicha, bu yerda har doim xavf bor, chunki bu hududda xorijiy davlat qo'shinlari to'plangan, ma'lum miqdorda qurol-yarog' mavjud va shuning zamirida har qanday xavfsizlik provokatsiyasi amalga oshirilishi mumkin. Lekin ekspertlar aytishicha, Rossiya Federatsiyasining Ukrainaga qarshi urushi boshlanganidan beri Pridnestrovi rahbarlari juda aniq va tez-tez bu provokatsiyalarga qo'shilishni xohlamasliklarini aytishdi. Aynan hozirgi vaziyatda Rossiya hujumi Ukrainadan chiqib Moldovaga yo'naltirilishi kutilmayapti. Lekin endi Ukraina atrofidagi davlatlar avvalgidan ehtiyotkor rock.